Assalamu alaikum, hurmatli hamyurtlar. Bugün mana 10-oktyabr, biz kutgan sana Domodedovo Farg'ona yo'nalishi bo'yicha charter reysda mana biz vatanga qaytmoqdamiz. Bu vatanga qaytishimizda bizga yaqindan yordam bergan, qo'ldan kelgancha o'z yordamini ayamagan Said akamizga katta rahmat aytmoqchiman. Sababiki Moviestar orqali arzon, qulay narxda biletlarni sotib oldik. Mana misol uchun 20 kishidan oshiq bo'lgan jamoa именно mana shu inson orqali bilet olgan, o'zlari kelib test mobaynida yordam berdilar. Uni COVID-ga topshirish kerak bo'lgan testda. I qo'ldan kelgancha o'sha beminnat yordamni ayamadilar. Bu borada bu akamizga katta rahmat aytmoqchimiz, sababiki bu yerda yurib qolganlardan bilet narxini surishtirganimizda bundaqa narx to'g'risi topa olmadik. Lekin ishonchli, haqiqatda ishonchli ekan. Xudo xohlasa, nasib qilsa, bir necha soatlardan keyin samolyotga o'tirib vatanga qaytamiz. Azizlar, sizlarga ham xuddi shunday chiroyli va go'zal vaqtlar nasib qilsin.